Assalomu alaykum, qadrli aziz vatandoshlar, yurtdoshlar. O'zbekistonda, chet elda meni kuzatayotgan qadrli muxlislarim, assalomu alaykum. Bugun sizlardan kelayotgan juda ham ko'pdan ko'p savol, javob, munozara, bahs kabi savollarga javob bermoqchiman. Ma'lumki, YouTube'da mana 50 mingga yaqinlashib qolgan auditoriyam bor. Bularning ichida statistikaga qaragan holda shuni aniqladimki, 88% O'zbekiston fuqarolari meni kuzatayotgan bo'lsa, 18% Amerikadan, İsrail'den, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Tacikistan'dan, Gollandiya'dan, Arap memleketlerden ki Özbekler ham meni kuzatishmoqda. O'zimni kasbi faoliyatimdan kelib chiqib shuni aytishim mumkinki, men Toshkent davlat tibbiyot oliygohini bitirgan shifokor, psixiatr, psixoterapevt Nizomiy nomli pedagogika universitetini psixologiya fakultetini bitirgan psixolog hamda yuristlar malakasini oshirish institutini mediatorlik sohasini bitirgan mutaxassisman. Undan tashqari ko'p chet davlatlarida, xususan Amerikadagi ustozlarimdan o'sha Bek xususan Aron Bekning institutida tahsil olgan yender terapiyani Turkiyadagi ustozlarimdan, Germaniyadagi ustozlarimdan tahsil olgan bir mutaxassisga aylandim. Har kuni savollaringni o'qiyman. Qisqa javob yozaman. Bugun qisqa emas, batafsilroq javob yozishni mo'ljallab muloqotga chiqdik. Qani boshladik. Sizlardan kelayotgan savollarga javob beraman. Assalomu alaykum. Zebinisa opa, qabulingizga kelgan bitta odam bilan qancha kun ishlaysiz? Qabulga kelgan inson bilan qancha ishlash degan joyda avvalambor men sizlarni shifokorlarning tibbiy hujjatlari bilan tanishtirib o'tsam. Mana tibbiy hujjatimiz, ya'ni ambulator karta deb atalib, ambulator karta O'zbekiston o'sha Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan mana shu formatda ishlaymiz. Bu format bo'yicha biz kasallikning shikoyatlari, kasallik boshlanish tarixi, anamnez morbi, anamnez vitae, ya'ni hayot tarixi, undan keyin status presens organlar, har bitta organlarning miyani, yurakni, buyrakni holatlari haqidagi ma'lumotlarni yig'amiz, psixiatrik statusni yig'amiz, psixiatrik statusdan keyin psixologik statusni ham yig'ishimiz mumkin. Psixoterapevtik metodlarni tanlashimiz mumkin, retsept yozishimiz mumkin, dorili muolaja qilishimiz mumkin va testlardan o'tkazib, keyin qayta ko'rik yozishimiz mumkin. Bu mana shu ketma-ketlik butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini MKB-10, mana MKB-10 bo'yicha mana shu shifrovkasi bilan, ya'ni diagnozlari bilan ishlaymiz. Bu diagnozlarni o'qib eshittiraman sizlarga. F40 diagnozi nevrozlar diagnozi deyiladi. F40 diagnozida biz nevrotik связанный со стрессом соматофорное расстройство degan F40 diagnozi, ya'ni nevrozlar F40 diagnozi bilan ishlaymiz. Buning ichida OKR ham, yopishqoq fikrlar nevrozi ham, agorafobiya ham, sotsial fobiyalar ham, spesifik fobiyalar ham, generallashgan xavotir buzilishlari ham, shaxs buzilishlari ham mana shuning ichiga kiradi. Ichak nevrozi,
yurakdagi kardionevrozlar, erkaklik, ayollik organlaridagi o'sha nevrozlar, bu bunga kiradi vaginizmlar, bunga kiradi bir qaysidir ma'noda tiklar, duduqlanishlar. Buni hammasi mana shu nevroz degan diagnozga chek kirib ketadi. Va biz mana shu inson bilan shartnoma tuzamiz. Shartlashamiz. Nimaga shartlashamiz? Ya'ni bir yengil holat bo'yicha ishlaganda qancha muddat ketadi? Og'ir holat bilan ishlaganda qancha muddat ketadi? Bu soha shunaqa sohaki hech kim garantiya bermaydi. Hatto qo'lingizni aytaylik kuydirib olgan bo'lsangiz, doktor aytadi. Ko'pchilik holatlarda deydi, 2 haftadan 4 haftagacha teriz bitadi deydi. Ammo ba'zi kasallarda 2 oy, 3 oylab teriz bitmasligi mumkin. Xuddi bizning sohamizda ham shu yopishqoq fikrlar nevrozi yoki OKR yoki aytaylik yana boshqa nevrozlar, panik atakalarning ketishi insonning individual xususiyatlariga, psixotravmani büyüklüğüne, psixotravmalar sonunun ko'pligiga qaralgan bo'ladi. Shuning uchun qancha ishlaysiz degan savol ma'qum savol. Ya'ni tushunarsiz, bu klientga ham tushunarsiz, menga ham tushunarsiz. Klientga tushunarsizligi u tushunmayapti bu kasaldan qancha qutulishini. Menga tushunarsizligi shu inson menga murojaat qilayotgan inson nima so'rayotganini to'liq tushunmayman. Ya'ni to'liq tushuncha bo'lish uchun sizlar tushuninglarki 30 yillik vahima bilan yashagan odam bir yılda bir madde davolangan psixiatrik bolnitsalarda yotgan odam. Ama unga hiç qanaqa bir katta psixiatrik diagnoz qo'yilmagan bo'lsa, faqat nevroz diagnozi bilan yurgan bo'lsa, 3-5 yildan keyin nevroz diagnozi olib tashlanadi o'rtoqlar. Nevroz diagnozining o'rniga shaxs buzilishlari keladi bu joyda. Ya'ni shaxsiyati buzilgan odam degani endi u avvalgi odam emas, avvalgi barqaror, ikkilanmaydigan o'ziga olmaydigan odam emas endi. U umuman boshqa odamga aylandi. Endi ikkilanuvchan, o'ylaydigan, bo'lib qolsa-chi, nima qilaman degan umuman o'zini eslasa boshqa odamga aylandi. Endi o'ylab ko'ring. Boshqa aylangan odam, boshqa insonga aylanib qolgan odammi? O'ziga qaytish uchun qancha ishlasa bo'ladi? Sizlar menga savolga javob beringlar. Mana savolga javob. Endi bütün dünyanın standartlardan gelip çıkıp bitta insonga ta'sir o'tuvchi mexanizm 1 soat ishlaydi. 1 soat ishlaydi. Qachon u 1,5-2 soatga aylanadi? Bolalarda 40 minutdan 1,5 soatgacha ishlaymiz. Nimaga 40 minut, nimaga 1,5 soat? Agar bolani diqqati, bolani o'sha nima deydi? Bir o'zidagi travma holati bilan ishlashiga, uni ichidagi kuchi yetmasa, u 40 minut ishlanadi. Ammo ba'zan u bilan kelishib olish uchun o'yin o'ynaymiz, 10 minut, 20 minut, keyin u bola bilan rasm chizamiz, umuman 1,5 soat o'tib ketishi mumkin. Endi o'rtacha olganda 18 yosh bilan 45 yosh orasidagi insonlar bilan ishlash 1 soat davom etadi. Va bu ishlashni 2 xil turi bor. Konsultatsiya turi bor, seans turi bor. Konsultatsiya umumiy olganda 40 minut davom etadi. Seans esa gipnoseans bor, gipnoterapevtik seans bor. Va boshqa metodologik seanslar bor. Masalan, EMDR terapiya seansi bor. Yoki DBT terapiya seansi bor. Yoki aytaylik, o'sha insonni inson bilan ishlayotganda tana terapiyasi seanslari bor. Konsultatsiya bu anglatish mexanizmi. Konsultatsiya bu mana shu kasallikni kelib chiqishini, u nimalar qilayotganligini tushuntirish etapi bo'lsa, bu konsultatsiya deyiladi. Va ya'ni siz unga konsultatsiya beryapsiz, ya'ni anglashiga ma'lumotlar beryapsiz.
anglab bo'lgandan keyin shu miyani, shu inson tarla bo'lganingizdan keyin seans davomiyligi 10 minutdan yarim soatgacha davom etadi. Umumiy olganda 40 minut konsultatsiya bo'lsa, yarim soat seans bo'lishi mumkin. 30 minut konsultatsiya bo'lsa, 10 minut seans bo'lishi mumkin. Umumiy olganda 1 soat miya bilan ishlash yetarli hisoblanadi. Ba'zan keladi, insonlar kelishadi, seans bo'lgandan keyin, endi men shaxsim buzilganiga ham ishlab bering, xarakterga ishlab bering. Yana kecha bir qizni olib kelishdi. Mart oyida to'y bo'lishi kerak va onasi aytayaptiki, bu qizim chaqqongina ozodagina, o'ziga ishonarligina qizidi. Bu kasallik sabab xarakteri o'zgarib ketdi. Hech narsaga ahamiyat bermay qo'ydi. Qanaq kiyimda yuribdi. Dasturxonda yulmagan idishlar bormi? Ana yerda bir narsa to'kilib yotibdimi? E'tibor bermay qo'yibdi. Buni men qanday turmushga beraman degan savol bilan murojaat qildi. Kechirasiz. Biz hozir qo'rquv bilan ishlaymiz. Biz uni turmushga tayyorlash mexanizmiga kirib ishlamaymiz. Çünkü bu kız için o'sha ish qilish, yaxshi kiyinish, o'ziga aro berish, kuyovga chiroyli ko'rinish kabi tushunchalar uning uchun qiziq emas, u uchun faqat tuzalish qiziq. Shuning uchun hurmatli aziz muxlislar, aziz o'sha men tomosha qilayotgan insonlar, tushuninglarki, etapma-etapsiz tuzalasiz. Etapma-etap. Birinchi yong'in o'chiriladi. Ya'ni sizning miyangizdagi yopishqoq fikrlar bo'lsa, yopishqoq fikrlarga munosabatingiz o'zgartiriladi. Ikkinchi masala sizga konsultatsiya beriladi. Ya'ni qaysi etaplarda ishlanadi, qaysi etapda ishlanmasangiz, sizga qanaqa asorati borligi ham aytiladi. Siz xarakteringiz ustida ishlamasangiz, bu kasallikni qaytishi haqida ham konsultatsiya beriladi. Bu konsultatsiya, ya'ni maslahat bering degan odamlarga aytadi, menga telefon qilishadi yoki YouTube'dan yozishadi, aytadi, "Zebinsa opa, maslahat bering, boshim aylanyapti yoki boshimda shovqin bor, tinnitus bor ekan menda. Sizda ma'ruzangizni eshitib, shuni tushundim, maslahat bering" deyishadi. Nima? Aytam, "Maslahatim davolaning" deyman. "Men maslahat. Endi konsultatsiya bering" deyishadi. Konsultatsiya bu nimadan kelib chiqdi? Nima qilsang, nimalarga erishasan? Dori ichsang nimalarga erishasan? Dori bilan birga psixologik konsultatsiya olsang nimalarga erishasan? Dorilar bilan birga seanslar olsang nimalarga erishasan? Bu konsultatsiya hisoblanadi. Endi seans o'sha insonga konsultatsiya berilgandan keyin seans o'tkaziladi. Endi tushundinglar, 40 minutlik davomiylik nimaga? 10 minutlik davomiylik nimaga? Yarim soatlik davomiylik nimaga? Endi ba'zan faqatgina gipnoterapiya seansi bo'ladi. Bu seans konsultatsiyasiz seans hisoblanadi. Ya'ni konsultatsiya berib bo'ldik, endi gipnoterapiya seansiga kelyapti. Nima uchun gipnoterapiya seansiga kelinadi? Gipnoterapiya seansi uzoq yillar, 10 yil, 12 yil, 15 yil davomida uxlamaganlar uchun gipnoz seanslari hisoblanadi. Mening praktikamda bu seanslar ko'p ishlatmayman. Sababi qo'rquv ketgandan keyin insonlar ikkinchi etap davolashga uncha qiziqishmaydi. Biz nimagadir bizlar O'zbekistonda. Vaholanki o'sha 10 yil, 15 yillab uxlamagan odamlar endi ikkinchi etapga kirish kerak. Ya'ni gipnoterapiya seanslariga. Gipnoterapiya seanslari 10 ta seansdan, 15 ta seansdan ham iborat bo'ladi chet ellarda. Ya'ni siz yarim soatlik, 1 soatlik gipnoterapiya seanslariga kelasiz. Gipnoterapevt sizni uxlatadi. O'sha uxlash 10 minut emas, yarim soat, 1 soat gipnoz uyqulari, suggestiv terapiya deyiladi. Ya'ni 1 soatlik uyqularga kiradigan seanslar bo'ladi. Menda bu bilimlar, bu mahorat, bu amaliyot bor, ammo juda ham kam holatlarda biz bu bilan ishlaymiz. Chunki bizda mana shunaqa qanaqa qonun bo'lsa, xuddi shunaqa price'imiz bor. Gipnoterapiya seansi shuncha pul bo'ladi. EMDR terapiyani narxi shunaqa degan bizning ham xizmatlarimiz bor. Masalan, aytaylik, siz uyga keldingiz, birovning uyini ta'mirlab bermoqchisiz, undan oldin arxitektor keldi, aytadi, sizga bundoq hujjatini ko'rsatadi. Arxitektor bilan uyini remont qilib bersang,
Aha. Arxitektor bilan uyini remont qilib bersang, shuncha narx deydi. Biz dizayner chaqirsak shunaqa narx deydi. Biz deydi, Xitoyning tovarlari bilan ishlasak shunaqa narx deydi yoki bizningni biz deyshadiki, Yevropani nimalari bilan ishlasak shunaqa narx deyshadi. Biz ham ma'lumot beramiz. Bizda mana ishlaydigan metodlarni turlari ma'lumotlardan iborat. Bu tur bunga ishlaydi, bu tur bunga ishlaydi. O'shalardan o'tsangiz, mandaqa natijalar bo'ladi. Bu sizning shijoatingiz, sizning harakatingiz, sog'lig'ingizga bo'lgan munosabatingizga bog'liq deyiladi. Masalan, DBT terapiyada stressga chidamlilik, shaxslar aro munosabatlarni to'g'rilash, emotsiyalarni boshqarish o'rgatiladi. Bu alohida terapiya usuli hisoblanadi. Siz shu xarakteringizni o'zgartirishingiz, hayotdagi hissiyotlaringizni boshqara olishingizni o'zgartirsangizgina siz boshqa insonga aylanasiz. Ya'ni qo'rquv ketadi, EMDR terapiyada qo'rquvni o'chiramiz. Uyqu paydo bo'ladi, gipnoterapiya seanslarida. Undan keyin xarakteringiz o'zgaradi, DBT terapiya bilan ishlaganda. Va hokazo shunga o'xshagan sizga beriladigan juda ham ko'p kuchlar mavjud. Kuch deb aytamiz. Bu kuchlardan foydalanib sizni hayotingiz, farovon yashashingiz, uyqingiz, biron narsaga intilishingiz, qiziqishingiz, depressiyadan chiqishingiz, nevrozdan chiqishingiz, nevrozga kirmasligingiz ta'minlanadi.